Assalomu alaykum. Bu videoda SMN sohasida eng ko'p so'raladigan savollar, SMN jamoa tarkibi va ularning vazifalari nimalardan iboratligi haqida ma'lumot berib o'tamiz. SMN jamoa tarkibi quyidagi kasb egalaridan tashkil topgan bo'ladi. Ular: SMN menejer, grafik dizayner, copywriter, community menejer, targetolog, operator va video montajchilar hisoblanadi. Endi esa ularning vazifalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, birinchi SMM mutaxassis. SMM mutaxassis butun bir jamoaning rahbari desak ham bo'laveradi. Aynan u butun jamoaga texnik vazifalarni taqsimlab beradi va ularni nazorat qilib ham boradi. Bundan tashqari SMM mutaxassisi strategiya tuzishi, raqobatchilarni analiz qilishi va bundan tashqari oy oxirida oylik hisobot va tahlillarni ham qilib borishi kerak. Grafik dizayner. Grafik dizayner SMM mutaxassis tomonidan berilgan texnik vazifaga asoslangan holatda kreativ va chiroyli dizayn postlarini tayyorlab berishi kerak hisoblanadi. Copywriterlar. Copywriterlar matnlar bilan shug'ullanuvchi kasb egalari hisoblanadi va ular ham SMM mutaxassis tomonidan berilgan texnik vazifaga asoslangan holatda imloviy xatolarsiz kreativ matnlarni yozib berishlari kerak. Community menejerlar. Community menejerlar bular ijtimoiy tarmoqlarda obunachilar tomonidan yozilgan savollarga, izohlarga javob beruvchi kasb egalari hisoblanadi. Ularning asosiy vazifalari savollarga o'z vaqtida javob berish va negativ yozilgan izohlarni pozitivga aylantirishga harakat qilish hisoblanadi. Targetologlar. Targetologlar ijtimoiy tarmoqlardan mahsulot yoki xizmatning maqsadli auditoriyasini aniqlagan holatda maqsadli reklamalarni berishdan iborat hisoblanadi. Operator va video montajchilar. Operator va video montajchilar SMM mutaxassis tomonidan berilgan texnik vazifaga asoslangan holatda kreativ, sifatli video materiallarni tayyorlab berishlari kerak. Shu va shunga o'xshash SMM sohasida o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni izohlarda yozib qoldiring va biz bunga javob berishga harakat qilamiz.